Avtomobil ham ko'pchilik o'ylanib yurgan: elektromoshina olaymi yoki crossover Tracker olaymi? Bundoq olib qarasa, narxi ham ikkalasiniki почти bir xil avtomobil. Xo'p, buni xarakteristikalarga keladigan bo'lsak, Trackerni xarakteristikalarini aytib o'tirmayman, chunki bu avtomobil haqida уже bizada to'liq tushuncha bor, hamma o'zi biladi bu avtomobil qanaqaligini. Но lekin Xitoy avtomobillarini esa ko'pchilik bilmaydi. Deylik, Xitoy avtomobillari hozirgi kunda bozorni уже egallab bo'lgan hamda bu avtomobilimiz juda ham экономичный hisoblanadi. Benzin, gazdan ko'ra, masalan, o'shani puliga bu elektrani zaryad qilib yuradigan bo'lsangiz, juda ham ko'proq masofani bosish imkonini beradi. Xo'p, bu avtomobillarimiz Dongfeng Fenkun Landian avtomobilimiz 405 kilometr запас ход ga ega bo'ladi. Avtomobilimiz juda ham экономичный hamda bundan yana salgina, наоборот, ko'proq narx bo'yicha jihatidan bir xil avtomobilimiz esa Jetour X70 EV avtomobili. Bu ham o'sha Landianga o'xshab 405 kilometr masofani bosib o'tadi. Но lekin bu avtomobilimizdagi наворот lari, yumshoqliklari Landiannikidan salgina afzalroq hisoblanadi. Также ushbu avtomobilimizda bu avtomobilda bo'lmagan narsa, masalan, panorama tom lyuklari. Hajmiga keladigan bo'lsak, Captivani eslatadigan avtomobil. Bu avtomobilimiz bilan buni esa bemalol bir biriga solishtirsak bo'ladi. Hajmi jihatdan hamda yumshoqlik darajalari ham bir xil hamda экономичный lik tarafdan esa bu avtomobilimiz juda ham ustunroq yuradi. Do'stlar, ushbu avtomobillardan kimda kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Yokida o'zinglarni fikringlarni qoldiringlar, o'zingiz nima olgan bo'lardingiz: Tracker yoki Landian yoki Jetour X70 elektrasini.